Bu 1945-yilda Germaniya, bu esa hozirgi ko'rinishi. Haqiqatan ham mamlakat taqdiri havas qilsa arziydi. 2-jahon urushidagi mag'lubiyatdan so'ng mamlakat o'z hududining 29%ini yo'qotdi va qolganlari 4 ta ishg'ol zonasiga bo'lingan. 7 milliondan ortiq odam halok bo'ldi, 2 milliondan ortiq odam esa nogiron bo'lib qolgan. Bundan tashqari, Germaniya mamlakat g'oliblariga 500 milliard dollar miqdorida badal to'lash kerak edi va g'oliblar Germaniyadan har xil resurslar, zavodlar va hatto elektr stansiyalarini olishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo atigi 3 yil ichida Germaniya urushdan oldingi ishlab chiqarish darajasiga erishdi va 60-chi yillarning o'rtalariga kelib, Germaniya kontinental Yevropadagi eng sanoat rivojlangan davlatga aylandi. Avtomobillar, transport vositalari, oziq-ovqat, dori-darmonlar. Germaniya butun dunyoni zabt etdi. Qanday qilib vayron bo'lgan mamlakat atigi 20 yil ichida Yevropaning eng sanoat rivojlangan davlatiga aylanishga muvaffaq bo'ldi va nega AQSh bilan birga Gitlerning 3-chi rayhiga qarshi kurashgan odamlar nemis fuqarolarining farovonligiga faol hissa qo'shishni boshladilar? Demak, miyangizda koinot rejimini yoqing, chunki koinotda bu videoni ko'rishda sizga hech kim aloq bermaydi. Bular bugungi kunda Germaniyadagi eng qimmat 5 ta kompaniya. Agar bularni tarixiga qarasangiz, ularning yoshi 100 dan o'tganini ko'rasiz. Siz bilgan bu kuchli brendlar urushdan keyin juda yomon ahvolga tushdi. Keling, video boshida Germaniya iqtisodiyotini pastga tushirib yuborgan 2-jahon urushi nima sababdan boshlangani haqida qisqacha aytib o'taman. Versal tinchlik shartnomasi bo'yicha urushda markaziy kuchlar mag'lubiyatga uchragandan so'ng Germaniya 2-jahon urushining asosiy aybdori deb topildi. Shuningdek, urushdan keyin Germaniya barcha mustamlakalarini va Yevropadagi o'z hududining katta qismini yo'qotdi. Armiya va flotning hajmi juda cheklangan edi. Mamlakat g'oliblarga tovon puli to'lashga majbur bo'ldi. Uning iqtisodiy jihatdan imkonsiz va qonuniy ravishda adolatsiz bo'lgan shartlari butun nemis xalqida xalqaro keskinlik va qasos olish istagini keltirib chiqardi. Ushbu kayfiyat to'lqinida Germaniyada Adolf Gitler boshchiligidagi milliy sotsialist radikallar hokimiyatga keldi. Ular Versal shartnomasi shartini bajarishni to'xtatdilar. Mamlakatning sanoat va harbiy qudratini oshirishni boshladilar. Tez orada Germaniya agressiv tashqi siyosat rejalariga ega bo'ldi. Ularni Italiya bilan yaqinlashish juda yomon edi, ammo bu narsa sodir bo'ldi. U yerda Benito Mussolini boshchiligidagi hokimiyatga kelgan fashistlar mamlakatni qadimgi Rim imperiyasi hajmigacha kengaytirishni maqsad qildilar. Lekin 2-jahon urushi 55 milliondan 70 milliongacha insonlarni yo'q qilganiga qaramay, ularning niyati amalga oshmadi. 1945-yilda Germaniya mag'lubiyatga uchragandan keyin hamma narsada juda orqada qolib ketdi. Nemislar denazifikatsiya qilindi. Denazifikatsiya atamasi 1945-yilda paydo bo'lgan. Bunga ko'ra, Germaniyadagi har bir kattalar nazorat kengashi tomonidan tuzilgan maxsus anketani to'ldirishlari kerak. So'rovda 131 ta savol bor. So'rovnomada qatnashish deyarli majburiy. So'rovdan o'tishni rad etganlarning barchasi oziq-ovqat kartalarsiz qolishadi. So'rovnoma yakunida nemislar 5 guruhga bo'lindi. Urushga aralashmaganlar, oqlanganlar, sayohatchilar, aybdorlar, eng yuqori darajadagi aybdorlar. Oxirgi 3 ta guruhga kirganlar sud oldida o'zlarining ayblari va jazo variantini aniqladilar. Bundan tashqari, sayohatchilar uchun jarimalar tizimi ishlab chiqilgan. Aybdor deb topilganlarning hammasi majburiy ravishda lagerlarga yuborilgan. Biroq, bu usul mutlaqo nomukammal edi. Respondentlarning samimiy bo'lmagan javoblari va aylanma garov denazifikatsiya jarayonining samaradorligini pasaytirdi. 10 minglab natsistlar suddan qochib, boshqa mamlakatlarga ketishga muvaffaq bo'lishdi va u yerda juda yuqori lavozimlarga ega bo'lishgan. Oqlangan va aybsiz fuqarolar natsistlarning shafqatsizligi haqidagi maxsus filmlarni tomosha qilishi, Germaniyaning barcha fuqarolari bunday namoyishlarga kelishlari shart edi. Ularni sobiq konslagerlarga ham olib borishgan. Aksariyat fuqarolar ko'rganlaridan hayratda qolishdi. 6 yil davomida ular o'zlarini erkinlik, ijtimoiy tenglik va milliy birodarlik himoyachilari deb atashdi. Yozef Gebbelsning targ'iboti juda yaxshi ishlagan. Gebbels fashistlarning qo'rqinchli niyatini aholiga shunday tushuntirib berdiki, odamlar fashistlarni qahramonona qabul qildi va vatan uchun jon berishga oshiqishdi. Zo'ravonliklar bo'lganmi deydigan bo'lsangiz, ha, askarlar tomonidan turli zo'ravonliklar nemis fuqarolariga nisbatan qo'llanilgan, ammo tinch aholiga nisbatan qilingan har bir zo'ravonlik jazo bilan yakunlandi. Askarlarga tashlab ketilgan har bir buyumni o'zlashtirish imkoni berildi. Germaniyaning urushdan keyin qay tarzda rivojlanish haqidagi savollar 2-jahon urush tugashidan oldin ham ko'tarila boshlandi va 1945-yilda Yalta konferensiyasida faol muhokama qilindi. Germaniya 4 sektorga yoki ishg'ol ta'sir zonalariga bo'lingan: Sovet, Britaniya, Amerika va Fransiya. Agarda Sovet hukumatiga qarashli bo'lgan zona avtonom tarzda rivojlangan bo'lsa, unda 1946-yil 2-dekabrda Amerika va Britaniya ta'sir sektorlari Bizoniya deb nomlangan bittaga birlashtirildi. 1949-yilga kelib Amerika va Britaniya ishg'ol zonalariga Fransiya ishg'ol sektori ham qo'shildi. Keyin ular FRG, ya'ni Germaniya Federativ Respublikasiga aylantirildi. O'sha yilda Sovet zonasi GDRga o'zgartirildi. Germaniya Demokratik Respublikasi, G'arbiy Berlin esa alohida maqomga ega edi.
Germaniyaning urushdan keyingi bo'linishi yakunlandi. Tarixni g'olib yozadi va mag'lubiyatga uchragan Germaniya butunlay Amerika, Angliya, Sovet koalitsiyasi qo'lida edi. Mamlakat qanday rivojlanishi xorijda hal qilinadigan bo'ldi. Ularda ikkita variant bor. Ulardan biri Margentauer rejasi. Unga ko'ra, mamlakat sanoati butunlay vayron bo'lishi, shu jumladan hammani qurolsizlantirish, harbiy materiallarni olib chiqish yoki yo'q qilish, harbiy sanoatni butunlay yo'q qilish. Germaniyaning o'zi esa bir necha kichik davlatlarga bo'linishi kerak edi, ammo bu reja qabul qilinmadi. Nega? Birinchidan, qolgan kapitalistik mamlakatlar kommunizmning tarqalishidan qo'rqishdi va Germaniya sotsialistik lager bilan sezilarli kattalikdagi chegaraga ega edi. Sharqiy yo'nalishda esa kapitalizmning tayanchi bo'lgan. Demak, u birinchi navbatda iqtisodiy jihatdan kuchli bo'lishi kerak. Ikkinchidan, Yevropada dollar va Amerika tovarlarining butun dunyo bo'ylab kengayishi boshlandi va buning uchun Germaniya ham boy bo'lishi kerak. Shuning uchun Margentauer rejasi o'rniga mag'lubiyatga uchragan mamlakatga katta iqtisodiy yordam ko'rsatishni nazarda tutuvchi Marshall rejasi qabul qilindi. Lekin Germaniya iqtisodiyotini tiklash uchun juda ko'p muammolar bor edi. Birinchidan, ko'plab zavodlar butunlay vayron qilingan yoki g'olib mamlakatlarga olib ketilgan. Bitta misol keltiraylik. BMW zavodlari. Brandenburgda joylashgan zavodlar SSRga ko'chirildi. Myunxen chekasidagi zavod vayron qilingan. Ikkinchidan, malakali kadrlar yetishmasligi. Urushdan keyin ko'plab erkaklar halok bo'ldi yoki nogiron bo'lib qoldi va Gitler bilan hamkorlik qilgan ko'plab muhandislar va u bilan birga ishlagan ko'pchilik odamlar Germaniyadan qochib ketishdi. Gitler ham o'z oldiga ancha aqlli insonlarni to'play olgan, bu degani davlatni rivojlantirish mumkin bo'lgan odamlar Germaniyadan qochib ketishdi. Keling misol keltiraman. Raketa muhandisi Werner von Braun, Faun raketasining dizayneri va keyinchalik Amerika kosmik dasturining otalaridan biri va bunday misollar juda ko'p edi. Qolaversa, urushning so'nggi yillarida deyarli barcha sanoat urush holatida tiklandi. BMW kompaniyasi urush paytida samolyotlar va raketalar uchun dvigatellar ishlab chiqargan. Endi Germaniyada harbiy ishlab chiqarish taqiqlandi va texnik hujjatlar olib mamlakatlariga eksport qilindi. Bundan tashqari, mamlakatda bank faoliyati butunlay yo'q qilindi. Qora bozor gullab-yashnadi. Oziq-ovqatlar maxsus kartalar yordamida beriladigan bo'ldi. Bunday mamlakat aholisining ruhiy holatini tasavvur qilib ko'ring. Endi bu muammolar qanday hal qilindi? Birinchi navbatda kadrlar yetishmasligi muammosi hal qilindi va keyin SSR va Polsha hududlarining aholisi Germaniyaga kela boshladi. Ularning sharofati bilan Germaniya aholisi 2 milliondan ortiq kishiga ko'paydi. Ikkinchidan, Germaniyadagi iqtisodiy inqiroz sanoatning rivojlanishida ijobiy rol o'ynadi. Ishchi kuchi arzon, ajoyib sifat esa butun dunyoga mashhur edi. Uchinchidan, amerikaliklar Germaniyaga ham yangi texnologiyalar, ham dastgohlar yetkazib bera boshladi. Nemis mahsulotlarini inglizlar va Amerika juda ko'p miqdorda sotib ola boshladi. Birgina misol keltiraylik. Siz bu mashinani bilasiz va 20-asrning eng mashhur avtomobillaridan biri Volkswagen. Avtomobil 1946-yilda chiqa boshlagan, birinchi yilda mashina 50 dona ishlab chiqarilgan, ammo Britaniya uchun arzon va ishonchli avtomobillar kerak edi va mashinaga 20 ming dona buyurtma berildi. Volkswagen hammasi bo'lib 21 million 529 464 dona ishlab chiqarilgan. Tasavvur qilyapsizmi, 21 million mashina sotishgan. Menda esa hali obunachilarim soni 100 mingga ham yetmadi. 100 ming bo'lishimiz uchun juda oz qoldi. Shuning uchun obuna bo'lishni bosib qo'yinglar. Aytganday, bu mashina 50-60 yillarning ramzlaridan biri hisoblangan. Amerika yoki Britaniyada bunday mashinalarni ishlab chiqarish ancha qimmatga tushadi. Shuning uchun 40-chi yillarning oxirigacha avtomobillar faqat harbiy ehtiyojlar uchun ishlab chiqarilgan, ammo buyurtmalar barqaror edi. Keyinchalik mashinalar sotuvga chiqdi va Germaniyada oddiy odamlar orasida juda mashhur bo'ldi. Boshqa nemis avtomobil ishlab chiqaruvchilari ham ortda qolmadi. BMW avtomobil ishlab chiqarishga qodir emas edi, lekin ular arzon mototsikllar ishlab chiqarishni boshladilar. Opel zavodining bir qismi SSRga olib kelingan. O'shanda Opel Kadettning nusxasi bo'lgan Moskvich 400 avtomobili ishlab chiqarila boshlangan. Biroq zavod Amerika armiyasi uchun yuk mashinalarini ishlab chiqarishga buyurtma oldi. Audi zavodi mototsikllar, shuningdek kichik mikroavtobuslar ham ishlab chiqarishni boshladi. 50-chi yillarning boshlariga kelib, Germaniya avtomobil sozlik sanoati urushdan oldingi ishlab chiqarish darajasiga yetdi va faol rivojlanishda davom etdi. Eng g'alati jihati, 50-chi yillardagi Koreya urushi rivojlanishiga ham katta yordam bergan. Ya'ni, Shimoliy Koreya nemis avtomobil sanoati rivojiga o'zi bilmagan holda ta'sir ko'rsatdi. Nemis iqtisodiy mo'jizasining boshqaruvchilaridan biri taniqli iqtisodchi Ludwig Erhard edi. Reichsmark pul birligini yangi nemis markaziga almashtirish jarayonida kafolatsiz pullar musodara qilindi. Narxlar liberallashtirildi. Buning natijasida qora bozor tezda yo'qoldi va nihoyat do'konlarda tovarlar paydo bo'ldi. Shu bilan birga hukumat muntazam ravishda tavsiya etilgan narxlar bilan kataloglarni chop etdi. Markalar va dollarlar o'rtasidagi ayirboshlash kursi ham o'rnatildi. Garchi valyutani konvertatsiya qilish faqat hukumat ruxsati bilan amalga oshirilishi mumkin edi, asta-sekin ish haqi va ular bilan birga sotib olish qobiliyati ko'tarila boshladi.
Asosiy e'tibor yirik korporatsiyaga emas, balki kichik va o'rta biznesga qaratildi. 50-yillarning o'rtalariga kelib, Germaniyaning ichki bozori tovarlar bilan to'ldirildi. Endi ular tashqi bozorlarga chiqishi kerak edi. Nemis tovarlari jahon bozorida raqobatbardosh bo'ldi. Avvalo, nemis avtomobillari talabga ega edi. 50-yillarda Volkswagen avtomobili Yevropadagi eng mashhur avtomobilga aylandi. Bu haqiqatan ham xalq mashinasi edi. Germaniya nafaqat avtomobillarni sotdi, garchi ularni ishlab chiqarilishi 1948-yildan 1953-yilgacha 7 martadan ko'proq oshgan bo'lsa, maishiy texnika ham juda yaxshi rivojlangan. Bulardan Bosch, Siemens muzlatgichlari, Grundig maishiy texnikalarini menimcha eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Yana rivojlanishning cho'qqisiga chiqqan soha bu farmatsevtika. Bu o'rinda Germaniyaning Bayer farmatsevtik kompaniyasini eslatib o'tish joiz. U 1952-yilda qayta tiklandi va uning boshida Nyurnberg sudlaridan birida sudlangan va jazoni to'liq o'tagan rahbarlar turgan. Shu bilan birga amerikaliklar kompaniyaga faol sarmoya kiritdilar. Bayer boshqa mamlakatlarda filiallarini ochgan birinchi yirik nemis kompaniyalaridan biri edi. 1954-yilda kompaniya AQShda, birozdan keyin Hindiston va Pokistonda ishlay boshladi. 2021-yil hisobida bu kompaniya 99637 nafar odamni ish bilan ta'minlagan. Germaniya rivojlangani sari ko'plab binolar ham qurila boshlandi. Ular vaqtinchalik binolar emas, balki chinakam barpo etilgan uylar qurishgan. Ko'plab ipoteka dasturlari, jumladan, kam ta'minlangan odamlar uchun ham uylar bor edi. Ko'p bolali oilalarga 30 yildan ortiq muddatga foizsiz uy-joy kreditlari berildi. Natijada 1963-yilda har 100 nemisga 30 ta kvartira to'g'ri keldi. Aksariyat shahar aholisi kommunal kvartiralarda yashagan. Shahar tashqarisida uy-joylar ancha arzon bo'lsa ham, o'z uyingizni uchastka bilan olish shahardagi kvartiraga qaraganda arzonroq edi. Nemis iqtisodiy mo'jizasining o'sishi 60-yillarning o'rtalarida tugadi. O'sha paytda Germaniyada yuqori maoshlar va juda kuchli ijtimoiy tizim mavjud edi. Bu bizneslarga jiddiy yuk bo'ldi. 60-yillarning oxirida Volkswagen tom ma'noda bankrotlik yoqasida edi. Yapon avtomobil ishlab chiqaruvchilari ham bu paytda ancha rivojlangandi. Iqtisodiyotga ta'sir ko'rsatgan yana bir narsa 72-73-yillardagi energiya inqirozi. Energiya manbalari narxi sezilarli darajada oshdi. Ishlab chiqarishning o'sishi deyarli sekinlashdi. Germaniya iqtisodiyotini kichik va o'rta bizneslar saqlab qoldi. Yirik korporatsiyaga qaraganda ularda ko'proq naf keldi, biroq ishsizlik mavjud edi. Ayniqsa 60-yillarda ishlash uchun faol ravishda jalb qilingan Turkiya va Yugoslaviyadan kelgan muhojirlar ishsizlikdan qiynalishdi. Nemislar bunga qanday yechim topdi? Pulingizni boshqa mamlakatlarga olib boring, 70-yillarda nemis pulining taxminan 30% xorijiy ishlab chiqarishga investitsiya qilingan, ya'ni to'liq parallel iqtisodiyot shakllangan. Endi yirik xalqaro korporatsiyalar ancha katta rol o'ynay boshladi. Savdo bozorlari sezilarli darajada kengaydi va 80-yillarning o'rtalarida yangi iqtisodiy yuksalish boshlandi. Aytgancha, nemis tovarlarining asosiy xaridorlaridan biri sotsialistik mamlakatlar edi. Bularning barchasi 1990-yilda Germaniyaning iqtisodiy ko'rsatkichlari so'nggi 20 yil ichida eng yuqori darajaga ko'tarilishiga olib keldi. Lekin bu baxt yana uzoq davom etmadi. Germaniya shu paytgacha misli ko'rilmagan inqirozga duch keldi. Buning bir qancha sabablari bor edi. Birinchidan, o'sha yilda FRG va GDR bir davlatga birlashdi. GDR sanoat jihatdan ancha kam rivojlangan. Shunga ko'ra, u samarali subsidiyalangan mintaqaga aylanib, katta investitsiyalarni talab qildi. 90-yillarning birinchi yarmida sharqiy hududlarga 500 milliarddan ortiq nemis markazida sarmoya kiritildi va uning katta qismi sanoatga emas, balki ijtimoiy infratuzilmaga yo'naltirildi. Umuman olganda, pul hech qayerga ketmaydi. Inqirozda sotsialistik lagerning yemirilishi ham muhim rol o'ynadi. Germaniya katta bozorni yo'qotdi. Natijada nemis tovarlari tezda arzonroq turk yoki xitoy tovarlari bilan almashtirildi. Chet davlatlarga kapitalning chiqib ketishi boshlandi. Davlat mablag'larini ancha qat'iy tejash rejimi ishga tushirildi. Biroq bu Germaniya va bu davlat muammolarni tezda hal eta boshladi. Soliq islohoti amalga oshirildi. Sharqiy Germaniya korxonalarining iqtisodiyotga integratsiyalashuvi sodir bo'ldi. Ilmiy islohotlarga alohida e'tibor qaratish lozim. 90-yillargacha Germaniya asosan xorijiy ilmiy ishlanmalardan foydalangan. Biroq keyinchalik yangi texnologiyalarga katta miqdorda mablag' sarflandi. Natijada mamlakat tezda o'z texnologiyalarini eksport qilishga o'tdi. Bugungi kunda Germaniya poytaxti Berlinda endigina ish boshlagan 115 dan ortiq startaplar ro'yxati bor. IT esa hamma davlatda rivojlanganidek Germaniyada ham va bu kasb egalari eng ko'p talab qilinadigan mutaxassislardir. Ular matnlarni yozadigan, haydovchisiz mashinalarni boshqaradigan va kasalliklarga tashxis qo'yadigan neyrotar moqlarni yaratadilar. Umuman olganda, ular hayotimizni osonlashtirish uchun hamma narsani qilishadi va bu istiqbolli biznes. O'zbekistonda bu kasb egalari oyiga 8-10 million atrofida daromad qilishadi. Tajribaga qarab ko'proq olish ham mumkin va xuddi shu ishni bajaradiganlar esa Germaniyada yiliga 56 000 yevro ishlab topishadi.
Ammo shunisi ma'lumki, daje amerikalik ishchilar ham germaniya ishchilari kabi mas'uliyat bilan ish bajara olmaydi. Bu amerika ishchilarini mas'uliyatsizga chiqaradigan gap emas. Agar mas'uliyatsiz bo'lganda, bunaqa natijalar bo'lmasdi. Bu faqat germaniya ishchilarini qanchalar mas'uliyat bilan ishni bajarishini anglatadi. Keling, bunga ham ozgina to'xtalamiz. Germaniyada har doim yuqori sifatli ishchilar bo'lgan va bo'ladi. BMT ma'lumotlariga ko'ra, o'rtacha nemis ishchisi yiliga atiga 1413 soat ishlaydi. Bu Meksika, Chili, Rossiya yoki Ukrainadagidan kamroq. Ha, bizni davlatdan ham. Ya'ni odamlar ish uchun 2 barobar kam vaqt sarflaydi va bir necha barobar ko'proq muvaffaqiyatga erishadi. Bu esa ularda ish soati emas, balki ish samaradorligi muhimroqligini anglatadi. Shuning uchun ham nemislar bilan biznes qilish va ishlash juda aniq va tushunarli. Texnologiyalar har doim bo'lgan va bo'ladi. Chunki muhandislik va ilmiy maktab asrlar davomida saqlanib qolgan va bu tajribalarning barchasi keyingi avlodlarga o'tadi. Ayni paytda Germaniya iqtisodiyoti Yevropada birinchi o'rinni egallashda davom etmoqda va Buyuk Britaniya Yevropa ittifoqidan chiqqanidan keyin Germaniya faqat o'z pozitsiyasini mustahkamladi. Lekin Germaniya iqtisodiyotining gullab yashnashiga ko'p jihatdan Germaniyaning Rossiyadan olgan gaz yoki neft kabi arzonroq energiya manbalari yordam bergan. Endi vaziyat o'zgarmoqda. Rossiyadan keladigan ta'minot yo'q. Buni nima uchunligini bilasiz. Endi ekologiyadan olinadigan energiyani tiklash kerak. Bu esa tezlashishni talab qiladi va ular ancha qimmat. Bundan tashqari ijtimoiy muammolarning kuchayishi va aholining qarishi. Hozirda Germaniya rezidentining o'rtacha yoshi 46.7 yoshni tashkil qiladi. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda bu yosh 28.7 yosh. AQSh va Xitoyda esa 38-39 yosh. Pensionerlar ko'payib bormoqda va ularning barchasi katta pensiya olishni istaydi. Ijtimoiy inqiroz pandemiya davrida aksariyat korxonalar yopilgan, ammo odamlar munosib imtiyozlarga ega bo'lgan paytda holat yomonlashdi. Mahalliy aholi Sharqiy Afrikadan kelgan muhojirlar o'rtasidagi muammolar kuchaymoqda. Bu muammolar yangi inqirozga olib keladimi? Qanchalik kuchli bo'ladi va Bundestag bu safar ham mamlakatni undan olib chiqa oladimi? Siz bilan istirayim bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosing. 100 mingta bo'lishimizga oz qoldi. Hozircha xayr.